Esinglarda bo'lsa, man bu сыворотка sidan olgan edim yaqinda Estee Lauder. Hech qancha ham bo'lmadi, уже man ichib uni tamom qilib bo'ldim. Buni ichmayman, yuzimga suraman. O'zi buni asosan kechki payt surish kerak, lekin man ikki mahal suraman, shuning uchun manda tez tamom bo'ldi. O'zi man ikkalovini как set qilib olgan edim, ikkalovini ham ishlatib anavi qildim. Manga yoqadigan tomoni, bu мультивитаминный комплекс, qizlar. Manga yoqadigan tomoni, ajinlarga ishlaydi, yuzingiz qurib ketmaydi, yuzingizni zo'r namlantiradi, vitaminlar bilan boyitadi. Bir xil отдельно vitaminlar sotib olishga hojat qolmaydi, chunki buni bitta o'zi ishlatsangiz, teringizni qurishini, qarishini oldini oladi. Shuning uchun menga bu judayam yoqadi va man buni shunaqa tamom qilganman. Реально, вот nima deydi, qanday aytsam, hidi ham rosa приятный. Surganinglarda teringlarni ham такой zo'r yumshatib, yaltiratib qo'yadi. Ajin bilan muammoylaringlar bo'lsa ham, ishlatsanglar bo'ladi, yosh tanlamaydi.